sun'iy intellekt qachongacha sun'iy bo'lib qoladi yoki bir kun biz uni tabiiy sifatida qabul qilamiz? Bugun hurmatli kuzatuvchilar, biroz falsafiyroq suhbat bo'ladi. Biz shuning uchun ham aynan shu rangdagi siyosatshunoslarimiz taklif qilganmizki, biroz o'ylantiradigan masalalar bor bu yerda. Albatta bir hazilomuz fikr bilan boshlamoqchiman. Men shogirdlarimga ham har doim aytaman. O'zi sizlarning intellektlaringiz tabiiymi yoki sun'iy intellekt tabiiymi deb. Bu albatta hazil. Qaysi biri qanchalik tabiiy? Bu hazilomuz gap tagida shunday fikr borki, kundan kunga o'sha biz aytayotgan sun'iy intellektni salohiyati insonni intellektiga qaraganda yaqinlashib kelyapti va shu sababli ham shu masala bu o'zi aslida haqiqiy intellektmi yoki sun'iy intellektmi deymiz. Endi qachongacha sun'iy intellekt bu sun'iy intellekt deb ataladi? Menimcha atamalar borgan sari o'zini haqiqiy ma'nosini yo'qotib boraveradi-da. Boshida sun'iy deb atalgan hamma uni shunchaki qabul qilgan. Sababi sun'iy intellekt mahsulotlari o'sha chatbotlar deymiz yoki bo'lmasam boshqa har xil mahsulotlar ular fikrlash doirasi yoki bo'lmasam tekstlarni shakllantirish doirasi yoki bizlar so'ragan savolga javob berish darajasi ma'lum edi, odamniki bilan solishtirganda juda ham quyi darajada edi va sun'iy degan tushunchani unga ishlatish odamlar qabul qilaverardi. Va zamonlar o'tishi bilan, masalan yillar o'tishi bilan, 5 yil, 10 yil o'tishi bilan bu farq ortib boradi menimcha va men shu narsaga ishonamanki, sun'iy intellekt mahsulotlari inson fikrlashidan oshib ketadi va bu yerda o'ziga xos tabiiy intellekt va sun'iy intellekt o'rtasida qanaqadir bir o'zan shakllanadi, uzoqlashish. Ya'ni biz bilamizki, masalan, iqtisodiyotda ham olaylik, ba'zi bir mahsulotlar o'sha ommaviy tarzda arzon narxga ishlab chiqarish joriy qilingandan keyin sanoat revolyutsiyasi, keyin umuman avtomobil sohasidagi revolyutsiyani olamiz yoki kompyuter sohasidagi revolyutsiyani olamiz. Elektr energiyasi bu sohadagi revolyutsiyalar mahsulotlarning narxi tushishi hisobiga va umum dostupniy bo'lishi hisobiga barcha odam shu narsani olib ko'raveradi, bu tabiiy narsaga aylanib boraveradi. Lekin ba'zi bir narsalar, masalan, san'at darajasida qolib ketaveradi, kichkinagina tor doiralarda. Ya'ni qanday, masalan, hech kim hozir borib ataylabdan siz uchun tikilgan oyoq kiyimni sotib olmaydi. U oyoq kiyimning narxi misol uchun 1000, 2000, 3000, 10000 dollargacha bo'lishi mumkin. Siz uchun отдельно bitta razmer olishadi. 6 oyda, 7 oyda siz uchun tikib berishadi. Barcha narsa qo'l mehnati. Aytadi, alohida bir mol siz uchun ovqatlangan bo'ladi buning uchun. Xuddi shunday. Bu umum iqtisodiyotda buni ahamiyatini, buni hissasini oladigan bo'lsak, deyarli yo'q. Intellekt ham xuddi shunday bo'lishi mumkin. Ya'ni odam intellekti bilan yaratilgan mahsulot xuddi shunga o'xshagan qanaqadir bir ekzotika bo'lib qolishi mumkin. Nodir. Va sun'iy intellekt mahsuloti iqtisodiyotning barcha sohasiga keng qamrovli qabul qilinadi va bu nima uchun sun'iy intellekt deb ataldi bu bir paytlar degan savollarga odamlar menimcha e'tibor bermay qo'yishi mumkin kelajakda. Chunki bu shunchaki jamiyatning, iqtisodiyotning, davlat boshqaruvining yoki umuman harbiy sohaning bir ajralmas qismi bo'lib qoladi. Xuddi mashinani yoki avtomashinani bitta detaliga o'xshagan. Hamid aka. Artujaga har qanday sun'iy intellekt bilan boshlangan mavzuda ma'lum bir qoidalarni takrorlash prinsip bo'lishi kerak, ya'ni suhbatning prinsipi bo'lishi kerak. Chunki sun'iy intellekt Hamza aytganday bugun ommaning go'yoki tabiiy intellekti sun'iy intellektni solishtiradigan bo'lsak, sun'iy intellektniki tabiiydek ko'rinishi mumkin. Omma haqida gap ketyapti. Shuning uchun sun'iy intellektning sun'iyligi bahs qilinmaydi. Qaysi ma'noda sun'iy intellekt tabiiy kengaymaydi. Tabiiy intellekt, insonga xos intellekt, inson ruhiy mavjudot sifatida, bir ilohiy mavjudot sifatida uning intellektining o'zgarmas qoidasi shundan iboratki, u doimiy kengayadi. Ya'ni unga chegara o'rnatib bo'lmasligi bu tabiiy intellektning hattoki ilohiy belgisi hisoblanadi. Ya'ni sun'iy intellekt hattoki xayoliga keltirmaydigan masalalarda haqiqiy fikr egalari
fikr berish imkoniyatiga ega bo'ladi va shu fikrni hazm qiladi sun'iy intellekt. Sun'iy intellekt qoida tariqasida torayish xususiyatiga ega, tabiiy intellekt kengayish xususiyatiga ega. Lekin sun'iy intellekt ommaga o'zini cheksiz keng qilib ko'rsatadi. Shuning uchun ham ko'p aldaydi u. Bilmagan narsasini aldaveraveradi. Bilmayman demaydi. Bu degani uning kengayotganini ko'rsatmaydi G'artujaga. Bu degani uning mo'rtlashayotganligini ko'rsatadi. Chunki doimiy aldash mumkin emas. Doimiy aldaydigan narsa qulaydi. Qoida tariqasida mana Trampni ko'ryapmiz-ku. 32 ming martami aldabdi nimadan beri oxirgi prezidentlik 1 yildan oshgan bo'lsa va Tramp prezidentdan ko'ra ko'proq bilmadim Komutgami yoki bo'lmasa Neyrongami kimgadir o'xshab borayotganligini ko'ryapmiz-da. Shuning uchun mana shu bu markaziy qoida hisoblanadi. Ya'ni mana shu qoidani, mana shu prinsipni boshda aytib, keyin mavzuni muhokama qiladigan bo'lsak, mening nazarimda to'g'ri yo'nalish olamiz. Endi Hamza ham bir tendensiyani ko'rsatdi. Hamza, ya'ni tabiiy intellektning kam insonlar atrofida bo'lishi fikr egalari, haqiqiy fikr egalari yoki bo'lmasa radikal fikr egalarining atrofida mavjud bo'lishi elitani shakllantiradi. Elita va massa tushunchalarini kun tartibiga olib keladi. Va oldingi massaga o'xshab uning massalik holati oldingi o'rta asrlar davridagi quldorlik davridagi massani oladigan bo'lsak, qullarni oladigan bo'lsak, ularning qulligi majburiy edi. Sun'iy intellekt davridagi fikr qulligi ixtiyoriy bo'ladi. Ya'ni insonlar bunga o'zi ixtiyoriy majburlash yo'q, lekin elita bu juda ham tor va shu bilan birga bir sakral bir ko'rinishga ega bo'lib boshlaydi. Keling shu masalada bahs qilaylik. Nega siz albatta elita bo'ladi va deylik mana shunday bir tor doiradagi yoki bir ma'lum bir qatlam bo'ladiki, ular yuksak fikrlaydigan holatda qoladi va shunda rivojlanadi deb hisoblayapsiz. Masalan, deylik ommatan ular ham sun'iy intellekt mijoziga aylanib, masalan, hammasini sun'iy intellekt fikrlab turibdi-ku. Deydi, kallani ortiqcha ishlash nima kerak bor degan, ular ham shunga o'tib ketib qolmaydi. Artujaga o'zi aslida kitobingizda o'zingiz javob bergansiz bu narsaga. Ya'ni sun'iy intellekt degan paytda albatta uning elitarlikka harakat qilishi emas. Sun'iy intellektdan yuqoriroq ruhiy va intellektual fikrlaganligi uchun tizimga qarshi chiqib boshlaydi. Ardian tizimga qarshi chiqib boshlaydi va sun'iy intellekt bir kishi bo'lsa ham, ya'ni mana shu elita deb aytilgan odam bir kishi bo'lsa ham noqulaylik sezishni boshlaydi. Va deyarli noqulaylik sezadi. Noqulaylik sezadi va bu noqulaylik ichki buzilishga olib keladi. Ya'ni uning sun'iy intellektdan ustunligi ustun emasligida emas, balki sun'iy intellektga, ya'ni status quoga, bu o'ziga xos shaytonda, rozi emas. Sun'iy intellektning unga fikri ham kerak emas, ne'matlari ham kerak emas, tizimi ham kerak emas, hech narsasi kerak emas. U uyida o'tiradi, shunaqa bir nonkonformist. Va u sun'iy intellektga o'zining borligi bilan qarshi chiqadi. Va sun'iy intellektni ishdan chiqaradi. Shu nuqtai nazardan oladigan bo'lsak, bular radikal bir qatlam va mana shu nuqtai nazardan sun'iy intellekt o'zining butun borlig'i bilan ulardan ustun bo'la olmasligi nuqtai nazaridan elita shakllanadi. Qandaydir zodagonlar nazarda tutilayotgani yo'q bu yerda. Unda mulk ham bo'lmasligi mumkin. Unda ya'ni u bir darvesh bo'lishi mumkin, lekin u status quoga qarshi. Mana dialogdagi o'qishni tavsiya qilamiz. Bu yerda o'sha falsafasini urg'ulashga harakat qilganmiz. Mana shu model o'zi, ya'ni sun'iy intellekt falsafasiga kirib borar ekansiz, boyagi tizimli bir tahlil qilingan paytda xohlaysizmi yo'qmi mana shu xulosalarga kelasiz.